Bana bu patologunuzun bitti kuhnelerini ki. Ko'kaklarni yopishtirib bo'lsak, davolasa. Keyin qolganlarni yana ko'rsatib boramiz. Kanalimizda yangi bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yishdan chiqmasin. Mehnatimiz qadrlansin deb umiddamiz. Otkizlardan chiqarib qo'ydik. Yani yetadan boşluk kafelerini tersak kere etmelimce. Ko'kaklardan yopishtirib. Ustalarimiz sana aytib o'tdi, travertindan qilingan toshlar. Bu da travertin toshlanmasi bor.